Artilleriya. Qani ber, begi, ber. Joylasha oldingmi, o'rtoq? Ha, rahmat, tizimsan, ishlaring yaxshimi? Qanaqasan? Bravoga tushdim, zo'r bo'ldi, yaxshi bo'ldi. Ha, ko'pchilik shuni deyapti o'zi. Savol, Umid, o'rtoq. Ishlaring yaxshimi? Mana bola menga o'rgatyapti, qarang. Umar, mana shu yerda tugatib qo'yrik. QVZchi bilan QVZ o'ynamaydiganda nima farqi bor? Bir yigit QVZga qatnashibdi. Va zo'r ijro etgan ekan, uni Bravo jamoasiga taklif qilibdi. Ikkinchi yigit uncha ijro etalmagan ekan, hakam bo'lib qolibdi.